o'zbek xalq qahramoni Pakaxontis nechinchi asrlarda yashab o'tgan? A 16-asr, B 17-asr. 16. Bugungi ishtirokchimiz hayotda adashgan, dakansa adashgan, datovo adashgan, po жизни adashgan qizimiz. Top atori. Top atori. Biz boshladik. Ehtiyot bo'lasizlar. Tarvuz daraxti bir oyda 3ta tarvuz solsa, 3 oyda nechta tarvuz soladi? Bir oyda 3ta bo'lsa, 3 oyda 9ta bo'ladi. Onayniyim kur. Allaqachon go'shtni tashib yubordim u. Top atori. Bitta qiziqarli savol beramiz, to'g'ri javob bersangiz, Rashmiddan sovg'amiz bo'lishi kerak, ko'rasizmi? Biz videoga olamiz, rozimisiz? Bo'ldi. Birinchi jahon urushi qachon boshlanib tugagan? A 1441-yil, B 1445-yil. 1445-yil. Haz jirti beraman men bularni. Top atori. Marhamat. Salomat bo'l. Titanik filmida bosh rolni kim ijro etgan? A Leonardo da Vinci, B Rafael Santi. Leonardo da Vinci. Yo, senga qara gapir. Voro, menga qara. Kimsan o'zing? Top atori. Bitta zaharli ilon chaqsa, odam 5 daqiqada o'lar ekan. Ikkita chaqsaga necha daqiqada o'ladi? 10 daqiqada. Top atori. Qarang, bitta qiziqarli savol beramiz. Savolimizga to'g'ri javob bersangiz, Rush Milk'dan sovg'amiz bor. Ishtirok etasizmi? Sizni videoga olamiz, rozimisiz? O'zbek aktyorlaridan qaysi biri Oscar olgan? A Ahad Qayum, B Server Jiparov. Ahad Qayum. Konsertdan keyin shunda orqadan kelasiz, Ahad Qayum chiqadi. Mana ham xalaqit bermayman. Top atori. Marhamat. Salomat bo'ling. Rush Milk 100% tabiiy sut mahsulotlaridan tayyorlanadi. Bu brend ostida hozirda 50 dan ortiq mahsulotlar ishlab chiqariladi. Yogurt, ayron, smetana, qaymoq va shunga o'xshagan mahsulotlar dasturxoningizni bezab turadi. Rush Milk mahsulotlarini O'zbekistonning barcha viloyatlaridan topishingiz mumkin. Eng asosiysi halol.